toshkent shahar bojxona boshqarmasining toshkent tovar tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postida poytaxtimizdagi mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan birining nomiga keltirilgan elektron sigaretlar xavflarni boshqarish tizimida qizil yo'lakka yo'naltirilganligi sababli bojxona ko'rigidan o'tkazildi natijada bojxona yuk deklaratsiyasida va yo'l yuk kuzatuv hujjatlarida mazkur tovar ko'p marotaba foydalaniladigan tamaki mahsuloti sifatida ko'rsatilgan bo'lsa-da, aslida bojxona ko'rigi davomida ushbu tovarlar bir marotaba foydalanishga mo'ljallanganligi ma'lum bo'ldi tovar kodlarining hujjatlar o'zgartirilganligi hisobiga yuk egalari ikki yuz yigirma besh million so'mligi bojxona to'lovlarini qo'shtirnoq ichida tejab qolmoqchi bo'lishgan shu sababli hozirda o'ttiz to'rt ming olti yuz yigirma quti bir martalik elektron sigaretlar hamda o'n yetti ming dona tarkibida nikotin bo'lgan suyuqliklar vaqtincha saqlovga olindi mazkur tovarlarning umumiy qiymati esa uch milliard ikki yuz sakson million so'mni tashkil qilmoqda navbatdagi holat poytaxtimizdagi chuqursoy texnik idora temir yo'l chegara bojxona postida fosh qilindi xorij temir yo'l konteynerida tadbirkorlik subyektlaridan birining nomiga keltirilgan tovarlar bojxona ko'rigidan o'tkazilganda yuklar orasidagi 124 yuz yigirma to'rtta pianino bir yuz uchta sintezator ellik dona quvvatlash uskunasi musiqiy asboblar joylashtirishga mo'ljallangan yigirma dona moslamalar hujjatlarda umuman ko'rsatilmagani fosh bo'ldi mazkur tovarlarning umumiy qiymati esa ikki milliard to'rt yuz million so'mni tashkil qilmoqda toshkent shahar bojxona boshqarmasining kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan davlat xavfsizlik xizmati vakillari bilan hamkorlikda chilonzor tumanida tezkor tadbir o'tkazildi avtoturargohlardan birida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida shubha ostiga olingan shaxs qalbaki ko'rinishdagi 7200 aqsh dollarni 6200 aqsh dollari evaziga o'tkazayotgan vaqtida to'xtatib qolindi hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda